Assalomu alaykum hammaga. Bugun xudo xolasa skladimizdagi mini traktorlarni qisqacha обзор qilib tanishtirib o'tib ketamiz. Qiziqadiganlar bo'lib qolsa, Oscar brendidan 50 ot, 70 ot kuchlik, 4 поршень lik kabinali traktor. Kabinasida konditsioneri bor. Va xuddi shu brendga tegishli Oscardan 50 ot kuchlik 5 kabina traktor. 4 поршень, 4 ta bolani ham tortadi. Keyin bu yoqda Farmletdan 70 ot kuchlik kabinali traktor. Bu ham 4 поршень bo'ladi. Bu yoqda 50 ot kuchi kabinali 4 поршень Farmletdan. Bu esa 40 ot kuchilik 5 kabina Farmletdan. Va bu yoqda Solisdan 50 ot kuchli traktorimiz 3 поршень bo'ladi. И 45 ta Solis, bu ham 3 поршень, 5 kabina 45 traktor. Keyin va bu yoqda Farmletda 50, 70, 90 va yana 50 traktorlarimiz sotuvda mavjud. Qiziqadiganlar bo'lsa, narxlari bo'yicha, bo'lib to'lash bo'yicha, naqd savdoga ham xudo xolasa nima savollar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Ma'lumot beramiz.